Как Реально. Hazillashmanglar. Soat 11da. Reklama olishingiz kerak hozir. Soat 11da reklama olish kerak, chaqirishyapti mani. Olish kerak reklama. 11. Bo'ladimi? 4da. Ochinchi yoqadimi sizga? Vau! Yoqdimi? Розовый, ha? Qo'l. Bitta to'rtga ham xursand bo'lar ekanda. Tohir? Hozir olamiz. O'zi qaysi birini oladi? Bittasini olishingiz kerak lekin. Ya endi mayli. Bittasini tanlang-da siz. Rahmat, rahmat, rahmat. Bizaman. Sezgandek bormi? Oching endi, uncha bo'ldi. Voy. Реально. Hazillashmanglar. O'rtoqlar, bu что-то, что это такое? Sanab ko'ring siz. Yo, sanamay qo'ya qolay, qo'yinglar. Bekitish kerak emas, Ramazonniki bekitish kerak, surish kerak. 2026-yil omadli yil bo'lsin, Xudo xohlasa. Rahmat, rahmat hammaga. O'rtoqlar, kechqurun mana reklama olish kerak. Chiqib kelyapmiz biza. Bola bilan uydan chiqib, mayli endi. Reklama olmasdan ketamiz. Ertaga olib beraman sizlarga скидка larni.